Bugun eng ko'p жвачка chaynash bo'yicha dunyo rekordini buzaman. O'tgan safar 30 mingta like bossangiz, nima qilib bo'lsa ham rekordni buzaman deb va'da bergandim. Birinchisi. Shuncha жвачка ni chaynashim kerakligini o'ylashim o'zida yo jag'im og'rishni boshladi. 20 ta bo'ldi. Yoshligimdan bittada ikkita жвачка chaynashni orzu qilardim. Bahonada orzumga yetdim. Yarim soatdan keyin bittada 10 tadan solishni boshladim. Yaqinda plomba qo'ydirgandim. O'zi umuman жвачка chaynash mumkin emas edi. Qarang, kelmayapti man bularga. Ketdi 70-ta. Keyingi 10 ta. Bir soatdan keyin og'zim og'rib ketdi, lekin endi biza to'xtamaymiz. Yana mashina kiyishim kerak. Shakar juda ham ko'pligidan ko'nglim aynib ketdi. Yana 10 ta. Voy, dabdalam chiqyapti ekan. Mashinamiz uchun dom. Shakar juda ham ko'pligidan ko'nglim aynib ketdi. Shunaqa chanayim kelyapti. Rekord. Shunaqa harakatimiz uchun like bosib obuna bo'ling.